Assalomu alaykum akalar, mana ko'rishim mumkin. Namangandagi uchastkamizga kelganmiz. Xudo xohlasa bu yerga chiroyli o'zimiz sementoy tiyagadan gullar chiqarib beramiz. Xudo xohlasa videolarni ish davomida qo'yib ketamiz. Bu uchastkamizni proyekt bilan olganmiz, cho'tkilab, dizayni bilan birga bir holatda o'zimiz chiroylab chiqarib beramiz inshaalloh. İşlerini yürütemiz Nokia'da. Bir gün uya baraman apa Tony Montana diyeyim. Gece uxlamin işledim oyladım. İspatlaşım gerek berişine pul yak kanam. Biz bilemiz yedik nan kat kanam. Üstümüzden güledi kıyınçılıkını tapmağam. Labır labır arujine söyleysen hali şu günece ey bir mertem atmağam. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpiskani bosib, like bosib ketaverasizlar yaqinda. Xudo xohlasa dizayni bilan birga bir holatda chiqqanini qo'yib beramiz oxirida. Hammaga rahmat.